Assalomu alaykum, yangi videoga xush kelibsizlar. Bugungi videomizda ataydan kechpayatdan boshladim. Kechqurundan boshlaganimga hayron bo'lmaysizlar, chunki hozirda bitta oshnamni uyiga ketyapman. U oshnam olganimdan keyin nimaga juda ham qorong'i ko'rinyapti. There we go. Bol, shunaqa hozir bitta oshnam uyiga ketyapman. Shu oshnam olganimdan keyin bitta men yashab turgan shaharda, yonidagi shaharda Haunted House degan naqa ochilibdi. Keyin bugungi kun oxirgi kun ekan, shuning uchun men ishlab turgan joyimdan ikkita tiket, ikkita bilet berganligi uchun shu biletni oshnam bilan birga borib, naqa qanday yaxshimi, yomonmi, qo'rqinchli, juda ham qo'rqinchlimi yoki bunchalik qo'rqinchli emasmikin, shuni qanday qilib, qandaydir bo'lsa videoga olib qo'yishga harakat qilaman. Sizlarga yoqadi deb o'ylayman. Hozir shu oshnamni olganib borganimdan keyin, uyga borganimdan keyin videoni yana boshqa tomoshlayman. Hozir ovozim yaxshi eshitilyapti shekilli. Omon, mana oshnam bilan keldik. Say good evening. Good evening. Okay. Oshnam bilan keldik. Hozir nimadir yonida turibmiz. Haunted House. Bayda yozib bo'lganda ichkariga juda ham nima dedi, excited dedi ingliz chasi keyin o'nta ichkarida turibdiyu qarada ko'rsanglar shu yerda naqada turibdi haligi unda kesadiganda arrani kesadiganda hozir bug'ib qilyapti, odamlar qo'rqityapti. Ishonamdan ikkita tiket bergan, shuning uchun bekarga hozir so'rasam ikkitasi $24 bo'lar ekan. Hozirda aytdiki, umuman videoga ham olmanglar, rasmga ham olmanglar dedi ichkariga. Ichkariga kirgandan keyin shuning uchun ichkarini ololmayman, lekin ana shu yerda turibdi bittasi. Shu yerdan chiqqanimdan keyin yana kameramni qo'limga olib boshlayman gapirishdi. Ko'ramiz qanaqa bo'lar ekan, juda ham nima dedi. O'y ichkarida eshitib turganlardek qo'rqinchlikka o'xshayapti. Ko'ramiz. Mana men olib kelgan keldi. Hell no. Cameras yeah. Be off in the house. Yeah. Hell no. We're late, girl. Late. Oh, you need baby Jesus. Hozir chiqdi. Obshim zo'r bo'ldi. Ishona olasizlar? Zo'r bo'ldi. Kelishlarni tavsiya qilaman. Juda ham. Biz kelganimizcha hamma ketib o'tdi hozir. Lekin obshim zo'r bo'lar ekan. Obshim zo'r bo'ldi. You want to go again? Mana deysiz. Can we go?